Do'stlar, bugun 10 mingta TNTni portlatib yubordik. O'tgan safargi videoda 1000 ta TNTni portlatgan edik va 50 ta obunachi va 100 ta like kelsa 10 mingta TNTni portlatamiz degandik. Shuning uchun 10 ming obunachilar ham, likelar ham keldi va bugun biz 10 mingta TNTni portlatib yuboramiz. Qani ketdik. Go, telefon ko'tararmikin? Voy dod. Bundan keyin shart yozib ketinglar. Otishni boshladi, tezlashtirib yubordim endi bu yog'ini. Uzayib ketadi, ja hamma videoni qilsam maytda qotgandan pastga ham tushib ketgan. Hozir ana endi bu yog'iga o'zi qotish sekinlashgan. Ahvolni ko'ringlar. Hozir uy qorong'i bo'lib qoldi birdaniga. Voy bile. Voy, haliyam qotyapti sal. Qotyapti. Qotyapti. Voy dod. O'zinglar ko'rib baho beringlar. Menga endi obuna bo'lib ketmasalaring bo'lmaydi. Bu videodan 500 ta obunachi va 2000 ta like kelsa, kommentariyadagi любой shartni bajarib ko'raman. Kommentariyaga shart yozib ketinglar. Давай. Obuna bo'lish esdan chiqmasin, obuna bo'linglar.